Xo'p, sog'lig'im sotiladi. Xo'p, bitta bolasi. Ona qo'yimizni, mana dumbalari juda chiroylik. Bolasi qo'chqor, qora qo'chqor. Bu yonda boshqa bu begona bor. Boshqa qo'yni bolasi birga turishibdi hozir. Va yuzlari, quloqlari uzun. Mana quloqlari. Quloqlari 19. Tishlari. Mahkam ushlab turasan, shuni tishini ko'rsataman. Xo'p, inshaalloh. To'xtab turchi. Tishi 4ta. 6ga chiqyapti ekan. 4tadan 6ga chiqyapti. Kech. Shuni o'lchab berchi. Ha, bo'ylari. Mahkam shuchi. Ayni ushlab tur. Mana bo'ylari. 83 ga boryapti. 83. Uzunligi o'lchab berchibdi. Uzunligi uzun lekin. 85. 83 85. Bu qo'yimiz ikkita tuqqan. Qara, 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 aptash ipini. Baqa chudovar. Xo'p, buni qora qo'chqor bolasi. Mana shu qora qo'chqor. Dumbalari ham chiroylik. Shuni bolasi, bu sariq begona. Xo'p. Narxi 7,5 million. Ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Juda chiroyli sog'liq lekin. Hamma yo'q tekis. Xo'p, 3 oylik, 3,5 oylik qo'zilarimiz. Baqa shudachi. Mana. Ikkita qo'zimiz, qorasi sariq qo'ydi bolasi. Ikkala shilpon quloqlar sotiladi. Mana. Mana yurishini qarang. Oldilari ham juda keng qo'zi. Bir-biridan chiroyli ikkalasi ham. Ikkalasi ham onadan ajragan. Onadan ajragan, yemasha yeveradi. Mana. Quloqlarini qarang. Jonivor, hep qizi. Xo'p, bittasi 3 oylik sarig'i, bunisi 3,5 oylik. Qizili 3 oylik, sarig'i 3,5 oylik. Yaxshi. Katta. Juda chiroyli narsalar. Narxi $350. Ikkalasi bir joyga. Ma'qul kelsa telefon qilaverasiz. Tushi ham o'ta keng. Polvon narsalar.